Ilon! Buzog'imni yeb qo'yyapti. Ilon, uyimda ilon. Voy! Surxondaryoda xuddi shu kabi ko'rinishda xonadondan zaharli ilon topilgani haqida xabarlar tarqaldi. Internetda tarqalgan xabarlarda yozilishicha, holat Surxondaryo viloyatining Oqtepa mahallasida qayd etilgan. Millar dasturining rasmiy sahifasiga ushbu ilon haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqaroning ovozli xabari yetib keldi. Jartepaga ketishda Olmazor degan qishloq bor. O'sha qishloqning Bo'tboy degan mahallasi bor. O'sha Bo'tboy degan mahallasidan bitta odamning uyidan chiqibdi mana shu ilon. Ilonni qaranglar, qo'shnilar. Og'liga kirib, yangi tug'ilgan go'salacha bor ekan, sigir go'salacha tuqqan ekan. Go'salachani bo'g'ib o'ldirgan. Xo'sh, haqiqatdan ham mahalladan dahshatli ko'rinishdagi zaharli ilon topildimi? Holat yuzasidan tegishli mas'ullar bilan bog'landik. Daryo bo'yidan ilon chiqdi degani boshqa yerdan rasmni olib buni Oqtepa kanaliga tayyorlagan, ham gapirdi degan fuqaro. Bizda unday holat bo'lmagan, hech qanday ilon yo'q. Mana o'zim mahallada raisiman. Bu xabar umuman mutlaqo noto'g'ri. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, yuqoridagi kabi yolg'on, tasdiqlanmagan xabarlarni tarqatib odamlarda vahima uyg'otganligi uchun ham qonunlarimizda tegishli javobgarlik bor ekanini aslo unutmang.